Ey, rais buva, qishloqdagi yoshlarimizni tarbiyasini mana menga topshiring. Menga topshiring. Shunaqa tarbiyalab qo'yayki, qishlog'imizdan buyuk-buyuk siymolar chiqsin. Hey, sizga topshirsam yoshlarni tarbiyasini, kelajagimiz rasvo bo'ladi. Undan indamasdan orqamdan yuring, tushundingizmi? Raisga yaxshilik ham yoqmaydi. Oh, meni toychog'im. Bir qo'shnichisi bir seni maqtab ketini kuydirar ketini. Vay iflos, bu yana qaydan oldi ekan? Qo'shni, yangi mashina oldim, qali, ketingiz yonyaptimi ketingiz? Men mashina olganimdan emas, sizni ketingiz yonganidan maza qilaman. Ha, iflos, shu mashinang juvanmay bo'lib ketsin. Sen kuyganingni ko'rib men maza qilay. Hey, ifloslar, qo'ni qo'shni bo'lmay o'l, qo'ni qo'shni bo'lmay o'l. Shuni ayting, shuni ayting, rais buva. G'uncha qilib turing. Yo bo'lmasa o'zingiz hal qiling. Aqlingiz yetmagan narsaga jim turishni o'rganing. Xo'p, bo'ladi, rais buva. O'zingiz hal qiling. Senlarni ota bobong qo'shni bo'lib kelgan. Ota bobongga o'xshab bir-biringni ketingni yondirib kuymasdan bir-biringga oqibatli bo'lsang o'lasanlarmi? Shunaqa ahil bo'lish kerak, oqibatli bo'lish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, rais buva, men tushundim. Ortiqcha gap kerak emas. Ha, iflos ey. Haqiqatdan bu. Mashinani qaydan oldi? 30 ga kirib, 50 ga kirgan men hali mashina olganim yo'q. Чё-то yomg'ir yog'yaptimi? Havo ochiq-u. Ketimga qaydan suv tegyapti? Nima qilyapsan hozir? Rais buva, o anavi mashina olganini ko'rib, ketingiz yondi-yu, o'shanga azoblanmang deb turib, пожар vazifasini bajaryapman-da. Menga qarang. O'zi farosatimiz kam ta'minlangan. Unga ortiqcha нагрузка berib, borni ham o'ldirmang. Meni xo'rlormang, rais buva. Men ham odamman. Men ham sizga yaxshi bo'lsin deyman.